Bismillahirrahmanirrahim. Hamma-hammaga assalomu alaykum. Mahallakum kanalimiz xush kelibsizlar. Anchadan beri izohlarda kommentariyada yozib qoldirishyapti. Stinka narxlari, gurka narxlari deb so'rashganiga. Hozir o'zimiz akalarimiz bor, ishlariga javob beradigan garantiya, nisbatli mebel yasab berishadigan akalarimiz bordi. Hozir oz bo'lsa ham, bu ikkigan trimolar bor, ikkita trimol narxi shuna. Qisqa va lo'nda video qilib beraman. O'zingizlar xomshot qilib, bemalol ekranga nomerlarni yozib qo'yaman, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xohlasa yoqadigan qilib chiroyli mebellar yasab berishadi. Avvalo kanalimizga obuna bo'lib, like bosinglar, doim qo'llab-quvvatlasinglar. Biz sizlar so'ragan narsalarda, ya'ni shunga o'xshagan narsalarni narxlarini chiqarib beramiz. O'zingizlar aloqaga chiqib, bemalol sotib olishingizlar mumkin. Xo'p, bo'lmasa videorolikimizni boshlaylik azizlar. Aka, assalomu alaykum. Birinchi o'rinda ismingiz so'rasam, Ikrom aka, stenkani endi bo'y, eni, materiali, misol anaqalar. 2.5 uchqurlik, shu turishi. Materiallari MDF laminat. MDF laminat. Nimasi shininglar devorgacha bo'lgan nimasini 50 bo'ladi. To'liq 50. Ha, tushunarli. To'liq 50. Hop. Bo'y nechida? 2.5 ekan mana arzda. Tepalari va uchlari endi bir chekana ko'rsatdim. Bu yerda kichkina-kichkina tortmasi bor. Dedik, bu yerda katta vot shilkasi. Bu shilka qilib bemalol uzun kiyimlarni ham ilsa bo'laveradigan. Hop. Karochi va vadno deydimi, idishni olib qo'ysa bo'laveradigan. Senkadan ko'rishinglar mumkin, oynali, bukilgan oynali. Chirsa o'zi tortib oladigan. O'rta hammasi mana ko'rganingizdek, polkalar lekin laminatdan. 2-3 ta bemalol nimasi bor. Nasi idishni olib qo'ysa bo'laveradigan. Tepa qoshi mana bunaqa. Xo'p, endi tamomiy ochilgan variantini ko'rsatsam sizlarga. Bo'ladi. Bo'y 2.5 ekan. Enini ham endi holatingizga qarab, joyingizga qarab yasab beraveradi, yesilchi. Bu tomon ham kruglik oyna, ko'rib turganingizdek, narigi tomonda teskari tomonda o'ng chapi. Bu yerda shunaqa tortmasi bor ekan. Yopila oladigan. Uchkasi bitta ekan. Qulf kalitli. Bu tomonniki shunaqa o'ng chap. Hozir qulplab qo'ygan ekan. Bo'ldi, bekka ekan. Pastki tomonida tortmalari katta eshiklik joylari bor ekan. Xullas past tomonlar. Aka qancha deyapsiz buni? 3 million 800 ming sotilyapti. Sotilishidan-da? Yaxshi, mana ko'rib turganingizdek, kraskalari laklangan, sifati yaxshi, masalan, shtrixlari xudo xohlasa. Hop, bu ham sizlarda? Trimolar 550 ming so'm. Ah, bo'lishi endi. Yaxshi, bo'yi 80-90 bor. 80 chiqarib. Yerdan bu yeri 80 ekan. Bo'y bo'lsa, 70 bo'lsam, bu 90 chiqmaydi. 77 manda. Hop. 550 ming. Atak hamyon bor. Chiroyli sifatli qilib qilib beradi. Ye, pulku bu. Pul faqat. 550 ming. Bu ham xuddi shunaqa rangi boshqachasan, xolos. Yo, rangi ham. Ye. Mana o'zi to'qroq, men o'zimcha. Albot. Ko'rishinglar mumkin. Bu ham bekka ekan tortmalari. Bu ham 550 mingdan ekan. So'raganlarga mana bemalol arzonroq variantini trimot so'raganlarga byudjetli variant stenkani ham qanday bo'l. Ranglari ham bor aka. Ha, variantlari ham o'ziga qarab narx o'zgaradimi ki? Ha, tushunarli. Ozgina mazza yo'q edi. Bunaqa
dastavka xizmat qanaqa sizda? Kelishilgan holatda. O'zingizlarda bor lekin, ha. Xo'p, tushunarli. Agar bo'lsa, telefon nomeringizni aytsam, 94-lik 561 1810. Ha? Bemalol aloqa chiqarasizlar, va ekranga yozib qo'ygan bo'laman pastga. Agar bo'lsa, mana ham aytib ko'rasizlar. Xo'p. Go'rkamidi? Oq go'rk ekan. Yonlari oyna. Polkalari oyna. Pol kesmaydigan. Kursilar uchun. Katta-katta ishlangan. Menimcha 60-70 ham borov. Bo'ylar nechiligini bilmayman. Past tomondansa yog'ochdan pastga. Bu narsa tanlagan joylar bor ekan. Bo'lkani kim xohlasa shunda qilib beradi. Bu yerda yarmidan bo'linadi, tepasi oynali. Shoplari ko'rishlar mumkin. Karona o'zi tortib oladi. Tepasi ham pasi mana. Bu tomon ham xuddi shunday narada ko'rganimizdek. Boy eni necha aka buni? 292,5 ekan. Magnetli o'zi tortib oladigan. Bu yog'i o'n boshdan ko'rsanglar. Eni shunaqa. Old tomondan shunaqa. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu ranglari bor buni ham adashmasam. U rangda, bu rangda qilsa ham beraveradi xohlasanglar. Narxi qancha deyapsizlar aka buni? 4,5 million deyapsizmi? Men bo'ladigan 38. Ha, bir xil mana narxi qilib bera oladi. Bem o'zingizkimi? Qo'yib olaveray. Mana shu bir shu nomerga aloqaga chiqib olasizlar xudo xohlasa. Biz bozordamiz endi. Asosan ko'pchilik bilmayaptikan qaysi bozor deyapti. Andijonni, Jahon bozori. Keyin bir izohda ko'rib qoldim. Bir akamiz nimaga Jahon bozor, Andijonda unaqa Jahon bozor Moskvada bo'lishi kerak degan akamizga endi gap talashib o'tirmadim. Endi bizdan kattalar qo'ygan bu nomni Jahon bozor deb. Biz ham Jahon bozor deb o'rganganmiz. Siz xohlasangiz Anjon bozor deb ating. Xohlasangiz Toshkent bozor deb ating. Biz uchun Jahon bozor. Xo'p, shu bilan ekrandagi nomerlarni yozib qo'ydim. Mana bemalol aloqa chiqarasa chiroyli ishlar, xudo xohlasa. Hozircha video olishga ruxsat bergan akalarimizning ishlari shu edi. To'rt tushunasizlar. Ko'pchilik aytayapti, ko'proq Viber chiqaring. Endi ruxsat misol so'rasak unamasa men o'zimni o'zim borib videoga ololmayman u narsani. Shuning uchun to'rt tushunasizlar degan umiddaman. Qo'ldan kelgancha ularni videosini qildik. Mana sizlar sog' bo'la, salomat bo'lasiz. Sizlar bilan Abbosbek qo'limizdan kelgancha video rolik qildik. Sizlarga foydasi tegadi degan umiddamiz. Xayr, sog' bo'linglar.